assalomu alaykum videomga xush kelibsizlar men bugun ramazon oyining eng muqaddas kechasi bo'lgan qadr kechasi haqida gapirmoqchiman qadr kechasi qadr kechasi insoniyatga dunyo va oxirat sevinch keltiradigan qur'onu karimning tushirilgan kechasidir quronning ramazon oyi ichida o'rin olgan bu kechada tushirilgani bois bu kecha keçe, qadr kechasi deya nomlandi musulmonlar uchun juda muborak hisoblangan bu kecha ramazon oyining yigirma yettinchi kechasidir qadr kechasi payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamga qur'on vahiy yo'li bilan tushirilishga boshlagan kechadir va diniy adabiyotda laylatul qadr ya'ni qur'oni karimning tushirilgan kecha oti berilgan qur'oni karimning to'qson yettinchi qadr surasi bu kechaning fazilati haqida nozil bo'lgan bu surada qodir alloh jalu jalallohu shunday buyuradi shubhasizki biz u quronni qadr kechasi tushirdik qadr kechasining nimaligini sen qayoqdan ham bilardingki qadr kechasi ming oydan ham xayrlidir malaklar va jabroil u kecha rablarining hukmi bilan har qanday ish uchun tushadilar u kecha tong oqarguncha omonlik kechasidir qadr kechasini qanday o'tkazish kerak bu kecha bir marta qadr surasini o'qimoq boshqa payt qur'on xatim qilmoqdan ham savoblidir bu kecha bir qo'yni sog'ish uchun ketadigan vaqtda namoz qilmoq ibodat qilmoq bir oyning har kechasi ibodat qilmoqdan yanada savoblidir qadr kechasi duo qilmoq savobdir qadr kechasi duo qabul bo'ladigan muborak onlardan biridir sufiyani sayfining aytishicha bu kecha duo qilmoq kılmak, namoz qilmoqdan da savoblidir quron o'qib duo qilinsa yanada yaxshidir qadr kechasi ibodatlari bu kecha qur'onu karim o'qiladi o'qiganlar bo'lsa ularni tinglanadi qur'onu karim ziyofatlari beriladi bu kecha namoz qarzlari bo'lgan nafila namozidan oldin kamida besh vaqt qazo namozi qiladilar qadr kechasi namozi xufton namozi vitr vojibidan keyin boshlanib to saharlik vaqtigacha bo'lgan vaqtda o'qiladi qadr kechasi namozi to'rt rakat o'qiladi birinchi rakatida bir yu sharif 3 laylatul qadr surasi ikkinchi rakatda bir yu sharif 3 ixlosu sharif uchinchi rakatda bir fotiha 3 laylatul qadr to'rtinchi rakatda bir fotiha sharif 3 ixlosu sharif o'qiladi qadr namozini har ikkinchi rakatda bir tahiyatga o'tiriladi salomdan keyin o'n bir marta allohu akbar allohu akbar la ilaha illahu allohu akbar allohu akbar valillohu hamd deyiladi keyin yuz marta ishroq yuz marta qadr surasi o'qiladi qadr kechasida qilgan ibodatlarimiz duolarimizni rabbim qabul qilsin qadr kechasi barchamiz uchun omonlik kechasi bo'lsin ramazon yana bir marta muborak bo'lsin hammangiz allohga omonat bo'ling